Bugungi videoda 10 ta youtuberlar meni videomda qatnashadi. Joyizga yaxshilab o'rnashib oling, men boshladim. Barchaga salom. Qandaysizlar makkamma? Короче, shovqin bo'lib ketdi. Parkurlarni boshlanglar, meni vaqtim yo'q sizlar bilan vachat qilib o'tirishga. Tez parkurdan o'tinglar va g'olibni aniqlaylik biza. Reker ketyapti. Heker tushib ketdi. Orqasidan Felix ham tushib ketdi. Xo'sh, Klaus, Artifakt, Kayso. Mana Redrook boryapti. Kim tushib ketdi? Oh my god. Xo'sh, ikkinchi raundga keladigan bo'lsak, birinchi yana Reker, ikkinchi Artifakt, Redrook, Kayso. Klaus Bax orqada qolib ketdi, afsuski. Xo'sh, ikkinchi raund. Klausni Bax tushirib yubordi. Afsus. Qani kim g'olib bo'ladi? 3-raund va oxirgi raund. Mana bu ikkalasi urushyapti. Cho'qintoy urushmanglar. Ha, Kayso tushirib yubordi. Bax endi orqangizda qisib ketavering. Xo'sh, ikkinchi raundda 4 ta odam g'olib bo'ldi. Xo'sh, qardamizlik Reker oldinda boryapti. Yana Redrook tushib ketdi. 3 ta odam. Reker ham tushib ketdi. Afsus, Kayso va Artifakt. Qaysi biri g'olib bo'ladi? Obuna bo'l, Neger. Agarda Artifakt g'olib bo'lsa, ya'ni o'tolsa, o'tadi, bo'lmasa hech kim g'olib bo'lmaydi. Xo'sh, obunachilar, qaranglar, sizlar bilan o'yin o'ynaymiz. Agarda Artifakt mana shu parkurdan o'tsa, menga obuna bo'lasizlar. Agarda o'tolmasa, obuna bo'lmaysizlar. Ya'ni dislike bosasizlar. Qani ko'ramiz, o'tolsa obuna bo'lasizlar, lekin va'da beringlar. Xo'sh, o'tadimi yo'qmi? O'tsa menga ham yaxshi, sizlarga ham yaxshi, chunki obro' va menga obuna. Xo'sh, qani bitta qadam, ana Artifakt g'olib bo'ldi. Neger, endi va'dangga turib menga obuna bo'l.